بسم الله الرحمن الرحيم. باب الخشوع في الصلاة. نمازدا خشوع قلش حقيقة باب. الخشوع في الصلاة هو روحها ولبها، ويكثر ثوابها ويقل حسب ما عقله المصلي منها. نمازدا خشوع قلش نمازدا روح در ديبت ونمازدا مغز در ونمازدا ثواب كوبيش يوكي كميش لغي namoz o'quvchi qanchalik namozda aqlini joyiga qo'yib o'qiganiga qarab bo'ladi. Namozda qanchalik odam aqli hushi joyidaligiga qarab namozda savobi ko'p yoki kam bo'ladi. Shuning uchun ham ikkita odam yonma-yon namoz o'qiydi, ikkalasi namoz o'rtasida osmon bilan yerchalik farq bo'ladi. Nega desa, mana bunisi xayoli joyida qo'ymagan, bunisi xayolini joyida qo'yib o'qigan, ana shunda namozda savobi ko'p yoki kamligi kelib chiqadi ya'ni. Shuning uchun ham Alloh taolo namozlarda xushu qiladiganlarga o'zi sano aytgan, maqtagan. Ular shunday kishilar bo'ladiki, Firdavsdan meros oladigan kishilar bo'ladi degan. Namoz o'quvchilar Firdavs meros oladi demayapti-da, demak hamma namoz o'quvchi ham Firdavsdan olavermaydi. Namozida xushu qiluvchilar ana o'shalar Firdavsdan meros oladi degan. Ular o'shanda abadiy qoladilar deydi. Va namozda qalb hozir qilishligini sabablari bor, ana sabablarni qilish kerak. Birinchidan, shaytondan panoh so'rash. Ya'ni Allohga yolvorish kerak, shaytondan panoh ber deb. Va ya'ni auzu billahi minash shaytonir rojim deb namozga kirishlik kerakda shuning uchun ham. Va Qur'on qiroatini tadabbur qilish kerak va undagi zikrlarni. Buning uchun albatta endi arab tilini bilish kerak bo'ladi. Yoki arab tilini bilmagan odam hech bo'lmaganda o'qiyotgan o'sha suralarini mana yoki o'qiyotgan duolarini ma'nosini bilib olish kerak bo'ladi. Toki haligini o'qiyotganda o'shani tafakkur qilib o'qisa xushu keladi. Yana xushu sabablaridan biri sutra qo'yish kerak. Odam oldiga sutra qo'yib o'qisa ham o'sha xushuga yaqin bo'ladi. Ya'ni nazar, xayol o'sha sutraga tikilib turadi-da, natijada bu odamni u sutradan nariga o'tib ketishligidan to'sib turadi. Sutra odamni xayolini ham sutra qilib turadi, ya'ni to'sib turadi. Va nazarni sajda o'rniga qo'yish kerak. Mana bu ham xushu sabablardan biri. Ya'ni har joyga mo'ralamasdan sajda o'rniga qarash kerak. Xuddi shunday inson namozga kirganda mashg'ulotlardan bo'shab kirish kerak. Aytdik-ku, shuning uchun ovqat bo'lsa ovqatni yeb kirdi-da, tahorat qilayotgan bo'lsa tahoratni yangilab kirdi-da. Masalan, uyqu va taom shahvati, sharob shahvati. Mana shular bu qalb hozirligining eng katta sabablaridan biri shu, shularni ya'ni xoli qilib kirish kerak. Va shuning uchun ham mana taom hozir bo'lganda namoz o'qishdan qaytar dedik va ikki hojat qistab turganda namoz o'qishdan qaytar dedik. Chunki bunda kishi namozdan mashg'ul qiladi. Xo'p, endi aytaylik bir odam xushusiz namoz o'qidi. Namozi namoz bo'ladimi yo'qmi? Mana shu masalani jumhur ulamolar mazhabidan keltirayaptiki, jumhur ulamolar bir kishi namoziga garchi vasvas g'olib bo'lib ketsa ham sahih degan deyapti. Ya'ni vasvas g'olib bo'lib ketgan degani bir odam kirgan namozga chiqqan hech narsa esida yo'q. Namozni ichida to'la vasvas bilan o'qib chiqqan. Boshidan oxirigacha. Ya'ni vasvas degani ana shu xayoli bir nimalarga kelib ketib shu salom berganini biladi xolos. Shunaqa namoz bo'lmasmi desa, namoz namoz. Ya'ni zimmasidan soqit bo'ladi albatta. Lekin albatta savobi kamayib soqit bo'lgan bo'ladi deyapti. Abu Hamid al-G'azzoliy bo'lsa va Ibn Javziy bunaqa namoz botil degan ekanlar. Namozga kiradi, chiqadi, hech narsa esida yo'q. Bunaqa namoz botil degan. Chunki bu hadis bor-da, laysa lil mar'i min salati illa ma aqala minha degan hadis. Kishiga o'qigan namozda aqlini joyiga qo'yib o'qiganiga namoz bo'ladi deyilgan. Umuman o'sha hadisni qanaqa tushunishlikda? Hozir mana Abu Hamid G'azzoliy bilan Ibn Javziy aytayaptiki, shuni haqiqatiga ko'ra olib namoz botil deyapti. Ammo jumhur ulamolar uni hadisni ma'nosida aytishganki, uni savobi ya'ni. Ammo soqit bo'lishligi esa soqit bo'laveradi degan. Savobi esa boshqa gap. Al-hadis as-sabi' va al-ishruna ba'da al-mi'a, 127-chi hadis. Oyisha radhiyallohu anhumadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir xomisada namoz o'qidilar. Xomisa ko'ylak. Ko'ylakda a'lomlari bor edi. Laha a'lam deyapti. Ya'ni chiziqlari degani. Ko'ylakda chiziqlari bor edi. Shunaqangi bir chiziq-chiziq kiyimda namoz o'qidilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shunda haligi kiyimning chiziqlariga qarab qoldilar. Bir
namozda ya'ni haligimda kiyimga chizig'iga ko'zlari tushdida. Namozdan burilgandan keyin ya'ni salom berib chiqqandan keyin aytdilarki idhabu bi khamisati hadhihi ila abi jahm. Bu ko'ylagimni Abu Jahim, Abu Jahl emas, Abu Jahim. Abu Jahimga olib beringlar va menga Abu Jahimni Ambijoniyasini olib kelib beringlar dedilar. Nega desa chunki bu ko'ylak meni hozir namozda namozimdan chalg'itdi deganlar. Alhani alhatni anifan an salati. Hozir namozimdan chalg'itdi dedilar. Xo'p, bu nimaga Abu Jahimga olib berdi dedi. Abu Jahim o'zi Rasulullohga mana shu yo'l-yo'l ko'ylakni sovg'a qilgan bo'lgan xomisani. Shu uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Jahimga endi qaytarib yuboryaptilar. Bu ko'ylaging bo'lmadi menga. Chiziqlari hozir men namozimni chalg'itayapti bu deganlar. Xo'p, endi sovg'ani qaytarish masalan kishini ko'ngliga tegishi mumkin-ku, sovg'a bergan odam. Shu uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Abu Jahimga qaytarib olib beringlarda, Abu Jahimdan Ambijoniyasini olib kelinglar menga. Ambijoniya degani bir oddiy sipo kiyim. Hech qanaqa rang, anaga chizig'i ham yo'q, rangi ham yo'q. Bir xil bir oppoq bo'zdek bo'lgan kiyim, Ambijoniya degani. Ambijon, Ambijon degan bir shahar bor, o'sha yerga nisbat beriladi bu kiyim, o'sha yerdan chiqadi bu kiyim, ya'ni. Ana shu Abu Jahimni endi ko'nglini haligi o'kitmaslik uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oddiygina kiyimini berib yuborsin o'rniga deganlar. Bunaqangi haligi yo'l-yo'l kiyim emas, oddiygina narsani berib yuborsin deganlar. Mana bu dalilki, sovg'ani rad qilganda uni dabdabaligi uchun rad qilish joiz. Bu haligi hadiyani qaytarishga kirmaydi. Masalan, birodim sizga bitta dabdabalik sovg'a beryapti. Dabdabalik. O'shanda siz uni rad qilishingiz joiz, bunaqangi dabdabalik narsani olmayman men. Xo'p, uni ko'ngliga tegsa shu narsa, yo men endi shuni bir niyat qilib beruvdim desa, siz undan unda xo'p, bundayrog'ini berdi, ishga talab qilishga haqqingiz bor. Bu tilamchilikka kirmaydi. Ana shunda ikkalasi jamlanib ketadi. Masalan, ibtidoan o'zingiz borib, haligi oddiyrog'ini ham so'rashingiz mumkin emas birovdan, u tilamchilik. Xo'p, lekin o'zi berdi sizga dabdabaligini. Shunda uni rad qilib, bundayrog'ini so'rashingiz bo'lsa, bu joiz bo'ladi. Xo'p, mayli, mana bunisini berdingiz. Unchalik bergin kelyaptikan, bunisini berdingiz. Hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuddi shunday qildilar mana. Ambijoniyasini bersin Abu Jahl dedilar. Chunki u meni hozir namozimdan chaqirib qo'ydi dedilar. Xo'p. Ana bu hozir ochiq dalilki, hamma sabablarni qilgan taqdirda ham, hattoki mana shu tashqi sabablarni ham unutmaslik kerak shu uchun. Kiyim kechak, muhit, atrofdagi turgan uyi yoki u namoz o'qiyotgan joy namozi, gilami, hammasi bu albatta xushuvga daxli bor bular. Endi bizda hozir shunaqa darajaga borib qoldiki, bu narsalar hozir ya'ni imkonsizga aylanib qoldi go'yoki. Kiyim zoti borki, chizig'i bor, rangi bor. Endi joy namozlarni qo'yaverasiz. Qasddan go'yo naqshinkor qilib chiqarilgandek chiqariladi. Qasddan. Iloji yo'qmi deysizda shunday, masalan, oddiygina bir materialdan joy namoz qilishlikdi. Haligi naqshlari birorta gilamda topilmaydigan naqshlar bo'ladi. Yoki mehroblarni qarang mana. Mehroblarni. Aslida mehrob degan narsa nimaga chiqarilgan? Mehrob aslida imom jamoatdan oldinda turish uchun chiqarilgan narsa xolos. Bunaqangi bir tabarruk narsa emas u mehrob. Jamoatdan oldinda turish uchun chiqarilgan. Endi uni naqshini qarang. Hozirgi kunda mehroblar. Bu aslida mana Rasululloh oddiy kiyimni shu uchun qaytarib yuborganlar. Xo'p, hadisdagi g'arib lafzlarni biz o'qib o'tirmaymiz shuning uchun. Bular tushunarlik, hozir sharhladik. Anifan nima dedik? Al-an degani. Al-ma'na ijmali ham xuddi shu. Buni ham sharhladik. Ma'khuz min al-hadis, hadisdan olinadigan foydalar shunga kiramiz. Mashru'iyatul khushu'i fi s-salat, namozni xushu' qilish shariatda bor amal ekanligi chiqyapti hadisdan. Va o'sha xushuvga sabab bo'ladigan, xushuvga olib keladigan sabablarni qilish kerak ekan. Va har qanday kishini namozda mashg'ul qiladigan narsalardan uzoqlashish kerak ekan. Hop, qalb ozgina mashg'ulligi namozga putur yetkazmaydi ekan. Chunki bu Rasulullohda ham bo'lgan, hattoki sallallohu alayhi vasallam. Bu bilan Rasululloh namozi ham endi mana nuqson bo'lib qoldi demaymiz u. Shu uchun aslida namozni xushu qilish bobida inson yaxshi tushunish kerakki, qalbni hamma hayollardan xoli qilish kerak degan narsa emas xushu. U qalb hayoldan xoli bo'lmaydi hech qachon. Nimadir albatta kelib turadi.
Faqat insondan talab qilgan narsa shuki mujohada. Ya'ni harakat bo'lish kerak, kurashish kerak, tinimsiz. Namozga kirgandan to chiqquncha kurashish. Xayol kelaveradi, daf qilasiz, kelaveradi, daf qilasiz. O'sha asnosida gohida mana ketib qoladi xayol. Ana u zarar qilmaydi. Mujohadaga inson ajrini oladi. Xuddiki bu dushman bilan bo'lgan jihodga o'xshaydi. Namoz ichidagi bu xushuga, o'sha shaytonga bo'lgan jihod ham. Masalan, dushmanga jihod qilganda ham xuddi shunaqa-ku. Urushamiz, urushamiz, nusrat kelsa yaxshi, Alloh fazli. Qo'ldan kelgan harakatni qilamiz biz. G'olib bo'la olmasak esa biz urushganimiz qoldi. Namoz ichida ham xuddi shunday. Kurashadi, kurashadi shaytonga. Xushu qilolsa, qo'ldan kelganicha yaxshi. Qilolmasa, xayol baribir ketib qolaversa zarari yo'q. Muhimi taslim bo'lib qo'yilmasligi kerak. Hop. Uchinchisi hadisda olinadigan foyda karohiyatu tazviqil masajidi va naqshiha val kitobati fiha. Demak, bundan chiqadiki, masjidlarni bezab, uni naqsh qilish va har xil yozuvlar yozish makruh bo'ladi. Nimaga desa, chunki bu namoz o'quvchilarni mashg'ul qiladi, nazarini tortadi. Hop, 4-chi foyda fihi javaz istihbab qabul al hadiyati jabran li qalbi al muhdi va tawaddudan ilayhi. Hadiyani qabul qilish mustahabligi. Hadiya qiluvchining ko'nglini to'ldirish uchun va uni muhabbatini hosil qilish uchun. Va fi annahu la ba'sa min raddati al-hadiya li sabab. Ya'ni hadisda chiqibdiki, agar biror sabab bo'lsa, o'sha sababga binoan hadiyani rad qilish joiz deyapti. Albatta, lekin sababini bayon qilib qo'yish kerak, nega rad qilganligini. Toki ko'nglida, qalbida bir shak voqe bo'lmasin hadiya qilgan odam. وفي حسن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم حيث رد عليه الكساء المعلم وطلب الكساء الذي ليس فيه أعلام رسول الله خلق لردن يعني güzelligidan bir namunaki unga alomatlari bor yani chiziqlari bor kiyimni rad qilib qaytarib bergan bo'lsalar keyin undan hech qanday chizig'i yo'q oddiy bir kiyimni talab qildilar unga ta'lim berdilarki unga yani bildirib qo'yaptilarki liyulima hozir rasululloh uni hadiyasidan o'zlarini katta olayotganlari yo'q Masalan, agar hozir buni qaytarib yuborib Rasululloh undan yaxshirog'ini talab qilganda, haligi odamning ko'ngliga haqiqatda shu fikr kelishi mumkin edi. Ya'ni Rasululloh bu hadiyamni bir arzimas sanabdi-da undan kattarog'ini talab qilyapti degan. Rasul sollallohu shuning uchun hozir aksini qildilar. Undan oddiyrog'ini talab qildilar. Shayx Islom Taymiy rahimahulloh aytganki, shubhasiz vasvas har qancha namozda kam bo'lsa, shuncha namoz komil bo'ladi degan. va mana shunga kishiga ikki narsa yordam beradi. Birinchisi quvvatul muqtadi, ikkinchisi da'fu shag'il deyapti. Bu nima degani? Demak, namozni xushuviga mana shu ikki narsa kerak, buni e'tiborga olib qo'yish kerak. Birinchisi quvvatul muqtadi. Quvvatul muqtadi degan so'zning ma'nosi shuki taqazoni quvvati, ya'ni siz namoz o'qishingizni nima taqazo qilyapti? Taqazo qilyapti degani, ya'ni nima undayapti namoz o'qishingizga? O'sha narsa qanchalik sizda shu fikr quvvatli bo'lishiga qarab xushu keladi. Quvvatul muqtadi degani shu. Nima sizda namoz o'qishingizni taqazo qilyapti? O'shani eslash kerak. Hozir buni tushuntiramiz. Ikkinchisi da'fu shag'il degani mashg'ulotni kamaytirish kerak deyapti. Namoz o'qishni qilish uchun mashg'ulotni kamaytirish kerak. Ya'ni hali xayolda bo'layotgan fikrlarni, ishlarni iloji boricha hammasini joyiga qo'yish kerak. Hozir buni sharhlaydi mana birinchisi banda ijtihod qilish kerak. Ya'ni tinimsiz kurashish kerak, nima deyotgani va nima qilayotganiga aqlini ishlatish kerak namozda. Nima deyapman va nima qilyapman? Namoz ichida shunga aqlini ishlatish kerak. Ya'ni masalan ruku nima u? Sajda nima u? Undagi duo nima u? Masalan hali bir sajdadagi duoni nega subhana robbiyal a'la degan duo tanlanganligida hali Sabih ismi robbikal a'lan tafsirda gapirgandiku. Nimaga sajdada subhana robbiyal a'la zikri tanlandi? Ma'nosi nima subhana robbiyal a'la? Ya'ni oliy robbim pokdir degani. Oliy robbim pokdir ayb nuqsonlardan. Demak, hozir bu zikr sajdada tanlandi. Siz qanaqa holatda turibsiz? Siz peshonangizni yerga qo'yib o'tiribsiz. Yerga Allohga endi o'sha siz yerga peshonangizni qo'ygan holatingizda, ya'ni eng past holatingizda Allohga eng oliylikni e'tirof etyapsiz. Bunda nima dedik? Kishi Allohni oliyligiga
o'zini hokisorligi bilan erishish bor bu holatda. Allohning oliyligiga o'zini hokisorligi bilan erishish bo'ladi go'yoki bu narsa, ya'ni shunga o'xshagan ma'nolar bu. Yoki masalan oddiy namozdagi raful yadayn nimani bildiradi u? Raful yadayn Alloh taologa taslimlikni bildiradi, ikki qo'lni ko'tarish ya'ni. Va yana ba'zi ulamolar aytganki, bu namozda masalan Allohu akbar deb qo'lni orqaga qatib, ya'ni qo'lni tik qilib kirish, xuddiki bir ma'nosi dunyoni ishlarini orqamga otdim degan ma'no bor. Yoki Allohu akbar degan sig'ani o'zida ham biz aytdikki, unda ham nima ma'no bor? Allohu akbar min kulli shay, Alloh hamma narsadan buyukki, shuning uchun ham men shuni his qilib namozga kiryapman, mana hamma ishimni yig'ishtirib degan ma'no bor. Hammasi bu zikrlarni namozda o'zini fe'llarni nima uchunligini o'rganish kerak, shuning uchun ham ya'ni ana shu nima deyiladi, quvvatul muqtadi deyiladi, ana shu xushuni taqozo qiladi, o'sha narsalarni quvvatlantirish kerak ya'ni. Va tadabbur al-qiraati va zikr va duo, shuning uchun qiroatni tadabbur qilish kerak, zikrni tadabbur qilish kerak, duoni tadabbur qilish kerak. Va xayolida istehzor, ya'ni xayolida hozir bo'lish kerak Alloh bilan munojat qilayotganligi, xuddiki Allohni ko'rib turgandek u gaplashayotganligi, unga hozir bo'lish kerak aqlida, chunki namoz o'quvchi odam Robbisiga munojat qilyapti. Val ihson an ta'budalloh ka'annaka taroh, ihson nima deganda aytildiyu hadisda, ihson Allohga sen Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishing. Agar sen uni ko'rayotgandek bo'lolmasang, unaqa darajada xushuying yetmasa, u seni ko'rayotgandek ibodat qilishing degan. Hop, agar endi haqiqatdan ham odam mana shunaqa namoz o'qisa, hozir tasavvur qiling, kishi shunaqa namoz o'qiyapti, ya'ni Allohni ko'rib turgandek va Allohni ko'rib turgandek, albatta mana bu namoz keyin kishini tashqi hayotiga ta'sir qiladi. Qanday qilib bo'lmasa, masalan odam bir soat oldin Allohni ko'rib turgandek bo'lib yurgan odam qanday qilib bir soatdan keyin masiyat qila oladi? Albatta bunaqa o'qilgan namoz kishini keyingi namozgacha haqiqatda haligi oyatda aytilgandek fahsh munkardan saqlab turadi. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar degan ana shuni kelib chiqadi. Chunki masalan bomdodda o'qiysiz, bomdodgacha bu energiya sizga peshingacha yetadi keyin. Ya'ni Allohni ko'rib turgandek, uni ko'rib turgandek bo'lmasa, usizni ko'rib turgandek bo'lgan his. O'shanaqa o'rgansizsiz siz namozni. Peshinni o'qiganingizdan keyin yana bu his sizga yangilanadi, asrgacha yetadi. Asrni o'qiganingizdan keyin shomgacha yetadi, shomdan keyin xuftongacha yetadi va hokazo. Ana shu uchun namoz fahsh munkardan to'sadi deyilgan. Endi bizda namozda haligi quruq yotib turish bo'lib qolganligi uchun undan keyingi hayot esa batariqa alo Allohdan uzoq hayot bo'lib ketgan. Chunki o'zi eng Alloh bilan muloqot o'rnida Alloh bilan gaplashayotganini his qilolmaydi. U namozdan keyin qanday his qiladi bu odam? Bu hammasi shundan kelib chiqadi. Hop, summa kullama zaqa al-abdu halawata as-salati kana intizabuhu ilayhi awkad deyapti. Qanchalik kishi namoz halovatini topsa, o'shanga tortilishi shuncha ta'kidlik bo'lib boraveradi. Siz nimaga biz namozda hali yoqimsiz holatda turamiz? Ya'ni qachon o'qib bo'laman degandek qilib turiladi. Chunki namoz halovatini topilmagan. Namoz halovatini topsa, odam shunchalik unga tortiladi deyapti. Xuddiki bu bir taomga o'xshaydi-da. Masalan, o'zingizda yurtingizda yashab yurganingizda yeb yurgan taomlaringizga o'rganib qolgansiz. Boshqa shaharga borsangiz, haligi ovqatga o'rganmagansiz, boshida ovqatini bir marta yeysiz, ikki marta yeysiz, yegiz kelmaydi. Haligi ovqatni yeyursangiz, keyin o'z-o'zidan o'sha ovqatga bog'lanib qolasiz. Ya'ni siz o'rganasiz unga. Namoz ham shundayda. Alloh taolo bilan muloqotda odam bir marta, ikki marta, uch marta harakat qilib o'rgansa agar, namozga tortiluvchi bo'lib qoladi deyapti. Injizab namozga u tortiluvchi bo'lib qoladi. Va hada yakun bihasab quvvatil iymon. Bu esa iymon quvvatiga qarab bo'ladi. Va al-sababu muqviya lil iymon kasira. Endi iymonni qanday quvvatlantiraman desangiz, uning sababi ko'p. Iymonni quvvatlantirishlikdi, ya'ni yo'li ko'p. Hamma ibodat iymonni quvvatlantiradi. Hamma ibodat. Har qanday ibodat iymonni quvvatlantiradi. Iymon quvvatlanishi faqat haligi bir ma'ruza eshitish bilan emas, ibodat bilan ya'ni. Demak, mana bular hammasi hozir bir-biriga bog'lanib ketyapti. Fa inna ma fil qalbi min ma'rifatillah. Qalbdagi Allohning ma'rifati, muhabbati, xushusi bo'lsa va dinni unga xolis qilsa, undan qo'rqsa, o'shani umid qilsa, xabarlarini tasdiqlasa, boshqa narsalar, bu hammasi ana bunda odamlar juda tafovutlikdir deyapti. Ya'ni hamma har xil.
va juda odamlar bunda fazli bir-biridan farqlidir deydi. Va yaqvi zalik kullama izdada al-abdu tadabbura lil-Qur'an. Ey mana shuni quvvatlantiradigan narsa, banda shu Qur'onni qancha tadabbur qilsa shuncha quvvatlanadi. Qancha Qur'onni tushunsa, Allohning ismlarini tushunsa, sifatlarini tushunsa, shuncha buni haligi iymoni quvvatlanadi. Allohga faqrligini izhor qilsa, ibodatda ham va Alloh bilan mashg'ulligini izhor qilsa. Fa innahu la salaha lahu illa an yakuna Allohu huwa ma'buduhu alladhi yatma'innu ilayhi va ya'nas bihi va yaltazu bi zikrihi va la husula li hadha illa bi i'anatillah. Chunki bandani solihligi Alloh uning ma'budi bo'lishi bilangina bo'ladi. Banda o'shanda Allohga xotirjam bo'ladi, o'sha bilan yupanadi, Allohning zikri bilan lazzatlanadi. Va bu narsa esa Alloh yordam berishi bilangina hosil bo'ladi. Qachonki Alloh bandaga bu narsalarga yordam bermasa, banda hech qachon isloh bo'lmaydi deb. Wala havla wala quvvata illa billah. Bu esa bandani Alloh yordam berishi esa bandani Allohga qadam qo'yishiga qarab bo'ladi. Bu narsalar bog'liqda bir-biriga, tushunib olish kerak. Har bir hadis qudsiy bunda kelgan mana shu ma'noni tasdiqlaydi. In taqarrabta ilayya shibran taqarrabtu ilayka zira'an degan. Agar menga bir qarich yaqinlashsang, men senga bir ziro. Bir ziro yaqinlashsang, men senga bir quloch degan. Yursang, men senga qarab yuguraman degan. Bu banda demak qadam tashlashiga qarab Alloh taolo yordam beradi bandan iymonni kuchaytirishiga. Shu uchun ham masalan aytyapmiz-ku, iymonni kuchaytiraman degan odam nima qilish kerak desa, nima bo'lsa ham qiling. U yerga Alloh yordam beradi. Ya'ni nima ibodat bo'lsa ham qiling. Masalan bir ma'siyat qilar odam, ma'siyat qilganda iymon susayib ketdimi? Albatta, ma'siyat iymon susaytiradi. Endi o'shanda odam iymonni kuchaytirish uchun nima qiladi desa, nimadir amal qiling ma'siyatdan keyin. Amalni ko'p ko'tiru shariatda. Masalan, roza tutasizmi? Yoki 100 martalik zikrda aytasizmi, la ilaha illalloh deb shirkiladi. Yoki 100 marta subhanalloh alhamdulillah deysizmi? Yoki 100 marta salovat aytasizmi? Yoki o'shanda kechqurun turib bir namoz o'qiysizmi? Har qanday amal yoki bir 4-5 so'm chiqib sadaqa qilasizmi masalan? Albatta, ana shunda haligi ma'siyat bilan noqis bo'lgan iymoningizni to'ldirib olasiz. O'shanda qilmasangiz faqat orqaga ketadi odam. Ana shunday qilib hech bo'lmasa bir qadam tashlasin odam. Alloh taologa mana aytayaptiki Alloh taolo, bir qarich sen yurgin, men bir qiloq bo'lib yaqinlashaman senga deyapti. U yoki Alloh yordam beradi. Buni odam boshini o'zi majburlash kerak. Demak, quvvatul muqtadi degani ana shu. Xushuvni taqazo qiladigan narsalarni kuchaytirish degani. Ikkinchi sabab nima dedi? Xushuvni kuchaytirishlikka zavolul avaris, ya'ni mashg'ulotlarni ketkizish. Va huval ijtihad fi daf'i ma yashghalul qalb. Qalb mashg'ul qiladigan narsalarni daf qilishga harakat qilish kerak. Inson tafakkurini bir foydasiz narsalarga ibodat ichida tafakkur qilmaslik kerak. Shaytonning shunaqa xislati bor-da. Haligi boshqa vaqt hech xayolingizda bo'lmagan fikrlarni namozga olib keladi. Shuning uchun ham haligi ulamolar ba'zilar aytishgan, bir narsa esdan chiqib qolsa nima qilaydisa namoz o'qi degan. Bir narsani bir joyga qo'ygansiz, esdan chiqib qoldi. Nima qilay shunda desa, namoz o'qi degan. Nimaga namoz o'qiydi esdan chiqib qolsa desa, chunki shayton esinga keltiradi degan. Shunaqada shayton hech kerakmas narsani tashqarida yurganingizda eslamay yurgan narsangizni namozda eslatadi. Bu gap aslida bir ajoyib tuyulishi mumkin, ya'ni endi bir narsani topish uchun shayton eslatish uchun namoz o'qiymizmi degan narsa. Hozir bu gapni gapirgan ulamolar bor haqiqatdan. Ularni gapini to'g'ri tushunish kerak. Ular shaytonga demak murojaat qilish uchun namoz o'qi degan ma'no nazarda tutgan yo'q bu yerda. Namoz o'qiganingizda ajr olganingiz qoladi. O'shan asnosida shayton o'zining ishini qilar, sizga eslatar, sizga esa ajr olganingiz qoladi. Namozingiz, ya'ni hozir bu yerda nafl namozki, nima bo'lganda ham agar farz namoz emas. Biz bunaqa namozni ya'ni shayton uchun o'qigan bo'lib qolmayapman desangiz, hozir bu yerda siz namoz o'qib Allohga ibodat qilganingiz qoladi. Va tadabburul javazib allati tajzibul qalba an maqsudis salat. Namoz maqsadidan qalbni boshqa joyga tortib ketadigan o'sha tortuvchi narsalarni ham fikr qilib tadabbur qilish kerak. Ya'ni nima narsalar men namozimdan boshqa joyga tortyapti? O'shani o'ylash kerak.
وهذا في كل عبد بحسبه. Bu hamma bandada o'zi bandaning o'zini miqdoricha bo'ladi deyapti. Chunki vasvas ko'payishligi shubhat va shahvat ko'payishiga qarab bo'ladi deyapti. Odamda ichida shunaqangi vasvas ko'pligi shubhat va shahvat ko'pligi bilan bo'ladi. Vasvas nima desa, vasvas shu xayolni tarqoqligi. Aqlni. Aqlni tarqoqligi. Mana shu aqlni tarqoqligi bu shubha va shahvat ko'pligi bilan bo'ladi deyapti. Shubha nima? Shubha desa, bu shubha haligi e'tiqodiy narsalar. Xayol, fikr shunaqa narsalar. Shahvat tushunarli endi. Va ta'liqul qalb bil mahbubat allati yansariful qalb ila talabiha. Va qalb o'sha suygan narsalarga bog'lanib qolishi bilan bo'ladi. O'shanda qalb o'shani talabiga qarab ketaveradi. Yaxshi ko'rib qolgan, bog'lanib qolgan narsalarga qarab qalb intilaveradi. Va abdul kayyis yajtahidu fi kamalil hudur. Puxta banda o'sha qalbi hozir bo'lishligi komilligiga ijtihod qilish kerak. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim deb. Endi mana shu o'rinda bir aytib o'tish kerak. Haligi hadis bor-ku. Haligi kishi nima? Haromdan bunday qarab turgan holatida, haromdan qarashga imkon bo'lgan paytida ko'zini tiysa degan. Alloh unga shunday lazzat beradiki, boshqa biror narsada topilmaydigan bir lazzatni beradi degan. Shu hadisni namozga bog'liqligi bor va hamda hozirgi kunda zamonaviy mana bu tibbiyotda isbotlangan nuqtasi bor. Nima u desa, ya'ni aqlda bir qaraganda, endi ayolga qaraganda umuman olganda, nafaqat haromga umuman olganda, ayolga o'zi qaraganda aqlda shunaqa hali faoliyat boshlanadi. Ya'ni erkak kishida o'sha shahvat qo'zg'alish boshlangandan keyin bu faoliyat toki o'sha shahvat chiqib ketmaguncha to'xtamaydi. Va bo'lib ham aql shunaqa narsaki, o'sha ko'rgan ayoliga shahvat chiqmaguncha to'xtamaydi. O'sha ko'rgan ayoliga shahvati chiqmaguncha to'xtamaydi. Hozir hadisda aytilyaptiki, agar o'shanda kishi tiysa deyapti, mana qarang, ko'zini. Alloh uni qalbiga shunday bir xotirjamlik, bir lazzat beradiki, boshqa biror narsa topilmaydigan deyapti. Xuddi shu ma'noga ishora qilinyapti. Ya'ni demak, qalbdagi bu tarqoqlikka o'sha narsa sabab bo'lishiga ishora qilinyapti. Buni hozirgi zamonda miyadagi, aqldagi tarqoqlikni keltirib chiqaradi deb sharhlanayotgan bo'lsa, va o'sha tarqoqlik keyin jamlanmaydi to o'sha ayolga shahvati chiqmaguncha. Bu yerda bo'lsa endi hadisda nima deyapti? Qalbga deb shuni havola qilinyapti. Qalbiga shunaqangi bir lazzat beriladiki, u boshqa joyda topilmaydigan lazzat bo'ladi deyapti. Shuning uchun bu yerda haligi namoz ichidagi xushuvga ham, umuman o'zi namozdan tashqaridagi aqldagi tarqoqlikka ham ana o'sha haromga qarash sabab bo'ladi. Namoz ichida bo'lsa, namozdan tashqarida bo'lsa va u o'sha narsa bog'lanadiki zihinga. Zihinga. Chunki zihin ham o'sha aql faoliyatiga bog'liq. Ya'ni zihin tarqoqligi, aql tarqoqligi zihinni susaytiradi. Odam shunda meni zihnim past deb o'ylaydi, aslida zihni past emas odamni. Aslida zihni past emas, aslida uni zihni tarqoq bo'ladi. Zihni nima? Tarqoq bo'ladi, past emas u. U tarqoqlikni jamlash kerak bo'ladi. Va shuning uchun mana ga zihinda kishilar ko'pincha shu xatoliklarga yo'l qo'yadi zihin degan ma'noda. U nima desan, shu zihnim past, zihnim kuchli palonchani degan zihin hech qachon kuchli bo'lmaydi. Zihin aytayapmiz u. U hali muskullik narsa u. Odamni zihni masalan, menda bor muskul, sizda ham bor, to'g'rimi? To'g'ri, masalan, kimdir o'sha muskulda ham tug'ma, quvvatlik bo'ladi. Kimdir masalan, hali o'shanaqangi quvvatli muskul egasi bo'ladi-yu. To'g'ri bu narsa. Lekin ommatan olganda bu Alloh bergan xilqat bu. U rivojlantirish bilan rivojlanadi. Rivojlantirish bilan rivojlanadi. Muskul ham va o'sha zihinni muskuli ham. Va uni ham o'sha tarqatadigan narsa muskullarda nima masalan jismiga insonni harom narsalar harom qilindi-ku zararlik dedi. Xuddi shunday zihinga ham tarqatadigan narsalar shariatda shunday qilib harom qilib qo'yilgan. Mana buni hozir shuning uchun yuqorida imtiyozli aytdilarki kasratu shubhat va shahovat dedi. Shubhat va shahovatlar. Shubhat deganida ham shuning uchun gapirib o'tish kerak. Hali munozara ham ko'p shu odamlar bilan tarashuvurish, tortishuvurish odamni tarqoq qiladi zihnini. Tolib ilmga shuning uchun munozaradan uzoq bo'lish kerak. Munozara deganda haligi tolib ilmlar ichidagi munozara nazarda tutmayapman men. O'zimizda buni haligi mukolama deydi-yu. Hujralar o'qiganda shunaqa deyiladi. Ya'ni bahs. Uni nazarda tutmayapman. U kerak u. Aksincha u aqlni sharhlaydi. Masalan, fuqaholar o'rtasidagi bahslarda tadabbur qilish, raddiyalarda birov-birovga
Hozir bu yerda shubhat munozaralari deganda shu nazarda tutyapmanki, shaxsiyatlar bilan talashaverish. Siz unga raddiya qilgansiz, u sizga raddiya qilgan. Mana bu narsa odam zihnini tarqoq qiladi. Haqni ko'rolmaydigan qilib qo'yadi. Qalb o'zini nafsi uchun intisor qila boshlaydi, ya'ni g'olib bo'lish uchun harakat qila boshlaydi. Nafs uchun harakat qila boshlaydi. Va bu narsa esa o'z-o'zidan haqni ko'rmaslikka olib keladi. Nafs uchun harakat qilish o'z-o'zidan haqni ko'rmaslikka olib keladi. Shunda endi inson ogoh bo'lishi kerak. Xulosa shu. Shubhat va shahovatlardan qalbni farq qilish kerak xushu uchun ya'ni. Xo'p, keyingi bob, yangi bob ekan, shu yerda to'xtasak ham bo'ladi namozlarda.